Assalomu alaykum qoraga. Safar muddati qancha? Nikohlangan bu soldingda. Menimcha bunaqa demoqchilar. Haligi kecha ham ko'p so'rashyapti. Bir xilgi odam Rossiyada 1 yil, 1 yarim yil yurib kelyapti-ku, a? Shu bir safarga chiqib kelsa nikohni yangilash kerakmi degan masala shekilli mana nikoh degan so'zlar bor. Bunu yaxshi bilaylik, bu savolim juda ham ko'p berilyapti. Qolaversa akalarimiz ham siyomga qilyapti, shu internetga qo'ysa yaxshi bo'ladi masalan. Chunki ko'p odam shuna tushunchar ekanki, erkak kishi safarga chiqib, Rossiyadami qaytib bo'lsa ham bir muddat yurib kelsa xotiniga taloq tushib qoladi degan tushuncha bor ekan xalqimizda. Bitta narsani yaxshi bilaylik, unutmaylik, taloq qachon tushadi? Qachonki erkak kishining og'zidan taloq lafzli yoki taloqqa dalolat qiluvchi so'zlar chiqsa, mana u til gapirsa keyin hukm joriy bo'ladi. Er jonivor taloq qildim ayolimni desa yoki mana u xotini men uchun yo'q bo'ldi endi u bilan yashamayman degan kinoyaviy lafzlarni aytsa keyin tushadi. Safarda 1 yil yuradimi, 1 yarim yil yuradimi, 3 yil yuradimi, 5 yil, 10 yil, 100 yil yursa ham safarda xotinidan uzoqda yashasa ham og'zidan nojo'ya so'z chiqmagan bo'lsa taloq tushmaydi aytsa. Taloq tushish uchun faqat erkakda mana u tili gapirish kerak. Og'z odamni og'zidan chiqqan narsa juda ko'pchilik mana shunaqa noto'g'ri tushuncha degan. Endi taloq tushmaydi. Endi bir odam 1 yil, 2 yil safarda yurib kelib, men endi ayolimdan ancha ayrı boshqa-boshqa yashadik. Shuning uchun bir nikohimni yangilatib olay desa, u boshqa gap. Nikohini yangilatishda unaqa ortiqcha muammo yo'q. Mayli yangilataversin. Endi nikohda yangilatdi degani oldingi nikohga taloq tushdi degani emasmi? Taloq tushgani yo'q. Nikohi turibdi, lekin har ehtimolga qarshi nima? Bunda nikohini yangilatib olyapti. O'zi shart emas u narsa, yangilatish shart emas. Erkak kishi o'ziga o'zi hukm chiqarsin, og'zidan nojo'ya so'z chiqmadimi? Taloq yoki unga dalolat qiluvchi oilani ajrashib ketishiga ana shu ikkita er xotin bir-biriga nima deydi? Yashamaslikka dalolat qiluvchi biror so'z chiqmadimi? Bo'ldi. Nikoh turibdi, bu ortiqcha muammo yo'q.